Namangan shahrining Davlatobod tumanidagi 31-sonli ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim muassasasida tarbiyalangan 6 yoshli bola 2- va 3-darajali 70% kuyishdan jarohati olib, viloyat ko'p tarmoqli bolalar shifoxonasiga yotqizilgan edi. Olib borilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan voyaga yetmagan bola kuyish natijasida olgan tan jarohatlari oqibatida vafot etgan. Voqea haqida batafsil Baxtiyor Mamajonov lavhasida. Davlat obod tumanidagi 31-sonli ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotida asosan eshitishda og'ir nuqsoni bo'lgan, aqliy rivojlanishda orqada qolgan va ko'zda nuqsoni bor bolajonlar tarbiyalanadi. Har bir guruhda defektolog, tarbiyachi va yordamchi tarbiyachi faoliyat olib boradi. Mudhish voqea siz tasvirda ko'rib turgan mana shu guruhda sodir bo'ldi. 2019-yil 27-fevraldan buyon ushbu muassasada aqliy rivojlanishdan orqada qolish tashxisi bilan tarbiyalanayotgan voyaga yetmagan fuqaro Ulug'bek Hoshimov joriy yilning 5-fevral kunisi ixtisossizlik oqibatida issiq suv jo'mragini ochib yuborish natijasida olgan tan jarohatlari tufayli viloyat ko'p tarmoqli bolalar shifoxonasiga yotqizilgan. Mana shu xonada birinchi majlis deb chaqirildi bog'chaga metodist tomonidan. Ki hamma xodimlar majlisga chiqadigan vaqt edi. Men to guruhdan chiqqunimcha yo'q, kech qoldimmi? Chiqsam tashqarda yordamchi tarbiyachi yordamga chaqirtgan holatini ko'rdim Majuda xoyani. Keyin kelsam o'sha ish integida bitta erkak kishi bola ko'tarib turgan holatini ko'rib, kirsam bola koridorda haqiqatdaligi nimasida qo'yganda og'riq nimasida o'zini aqa-baqa talpinib urutgan holatini ko'rib birinchi yordam ko'rsatdim. Kiyimlarni yechib, ablipexinni yog'la surib, tez yordam chaqirdi. Tez yordam kelguncha birinchi yordam ko'rsatib turdi. Keyin birgalikda banitsaga olib bordi bolani. O'sha yerda vrachlar nazoratiga topshirdi. Bola xush deydi borganimizda. Olib borilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan bolajon vafot etdi. Viloyat sud tibbiy ekspertiza bo'limi xulosasiga ko'ra Ulug'bekning o'limi qaynoq suvdan bosh, yuz va tananing boshqa qismlarini 2-3 darajali 70% kuyishi asorati tufayli poliorgan yurak qon tomir yetishmovchiligi natijasida o'limga olib kelganligi va murda tanasidan kuyishdan boshqa tan jarohatlari aniqlanmaganligi ko'rsatilgan. Mazkur holat bo'yicha voqea kunining o'zida viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasini tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilgan va tekshiruv jarayonida bu yerda aynan Ulug'bek bilan bog'liq bo'lgan voqeaga uning tarbiyachi va tarbiyachi yordamchilari tomonidan defektolog tomonidan beparvolik bilan qaraganligi sabab bo'lganligi qayd qilingan va shu bilan birga bu yerda o'sha nogiron bolalar ehtiyoj uchun foydalanadigan issiq tarmoq, issiq suv tarmog'ida ham o'ziga xos bir kamchiliklar aniqlanganligi qayd etilgan va maktabgacha ta'lim boshqarmasi o'zini vakolat doirasida ushbu voqealikka sababchi sifatida ko'rilgan 3 nafar xodimni vazifasidan ozod etilgan. Voqea yuzasidan tergovga qadar olib borilgan dastlabki surishtiruvga ko'ra bo'lib o'tgan mudhish hodisa tarkibida jinoyat alomatlari yo'qligi aytilgandan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda keskin muhokamalar kelib chiqdi. Mazkur holat tergov yo'li bilan baho berish zarurati tug'ilganligi sababli joriy yilning 4-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 116-moddasi 3-chi qismi, 207-chi moddasi 1-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, viloyat prokuraturasi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.